O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020 yil 30 oktyabrdagi sog'lom turmush tarzini keng tatbiq etish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni hamda Ichki ishlar vazirining 2024 yil 25 iyundagi Ichki ishlar vazirligining tarkibiy tuzilmalari va hududiy bo'linmalariga umumiy o'rta ta'lim maktablarini biriktirish to'g'risidagi tegishli buyruq ijrosini ta'minlash maqsadida Andijon viloyati Ichki ishlar organlari tomonidan otalik qolingan maktablarning o'quvchi yoshlari o'rtasida Zakovat intellektual o'yini o'tkazildi. Ichki ishlar vazirligining Andijon akademik litseyida tashkil etilgan intellektual o'yin qiziqarli va bahs-munozalarga boy tarzda bo'lib o'tdi. O'yin natijasiga ko'ra Bo'ston tumanidagi 1-sonli maktabning matonat jamoasi 3-chi o'rinda, Marhamat tumanidagi 42-sonli maktabning Femida jamoasi 2-chi o'rinda, Asaka tumanidagi 55-sonli maktabning Bilimdon jamoasi esa faxrli 1-chi o'rinni egalladi. G'olib va sovrindor bo'lgan jamoalar viloyat Ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati tomonidan diplom va qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandilar. Tashkil etilgan zakovat o'yinlarida Ichki ishlar bo'limida otalik qolingan 16 ta jamoalar bilan bizning jamoa masterclass o'yinlarini olib bordi. Zakovat intellektual o'yinlarini o'tkazilishdan asosiy maqsad o'quvchilarni mantiqan hamda fikrlashini, ularning intellektual salohiyatlarini rivojlantirishdan iborat va aynan bugungi o'yin ham bizni yangi do'stlar topishga katta yordam berdi. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tomonidan otalik qolingan maktab o'quvchilarining intellektual va professional bilim darajasi hamda ma'naviy axloqiy saviyasini oshirish borasidagi tadbirlar davom ettirilmoqda.